Kudrat. O'sha nereye kelding? Hozir obunachilar buni ko'rsatsam, obunachilar hayron qoladi. Men ham botyapman. Baliq ham zo'r oldi, obunachilar, netasizlar. Bir 30 kiloga yaqin tutdik o'xshaydi, ha. Ish qilib yarim xaltada o'tdi-ku. Shu. Obunachilar, hozir bir narsani ko'rsatamiz. Nima qarasana. Voy deyim, emas, qazaq bormiylar, ha? Bor sazak ho. Lekin taqiqlanadi buni olish. Albatta. Demak kerak. Mumkin emas deyish. Ish hammasi sazak shuni. Nima qarasana. Ne bir yoppa, ne boshqa o'z. Ko'pira qara. Ko'pirani yotib. Ko'pira qara. Sen o'rtada, kum o'rtasida ko'pir yotibdi nima qara. Obunachilar. Mana. Avval bir de mol bir narsa boqqanlar, ha, yine. Qo'y, qo'raqxona o'xshaydi bu. Desa? Yozda bu bellar ichiga girib bo'lmaydi. Rahmat bu cho'ponlarga. Rahmat. Issidimi mollar ber. Aytasiz ko'pirda deysiz, nima ekan dedim. Bilmay ko'pir. Nima, istal bo'lmay to'xtat. Hay, stop emas. Ko'pir. Ko'pir uka, chatirdim, ko'pir bu. Stolbaga o'xshamadi lekin. Ko'pir jetganlarmi? Qanday bir yerlar narsa bo'lgan bu. Üstüne lis kaplaganlardan bir joy qo'yganlarmi? Neredir? Ko'pir chetib qo'yganlarmi? Ko'pir, ko'pir bu. Albatta ko'pir. Ko'pir o'tilgan bu. Kum o'rtasida yuribmiz. Mana qarang. Ha? Belli yuring aşağıdan borallar. Nere? Aka belli Yondan kechak. mana shuni ichki joyda emang. Ha. Kalla ag'riqindan zonasidan chetda. Odam har vaqt bir qisli qilib bir kallasi netadi-ku, yani bir problema. Uy tashvishi, bir ishinga bir kelishmay qoladi. Yerdan maşa o'tgan ay qara. Yat nechatib yurgan bu yerda maşa. Aka bu yerda yurgan mashin bor edi. Nima qarasi? Maşa o'tganlar, yaqin atrofda o'tgan. Yekki maslash. Maşa izi bor. Aka keling, ikkida bir zamon. Ikkida bir zamonda O'tiramiz desam. 5 manata aka yuring aytamiz, ey. Bo'ldi, tamom. Keling endi. Endi bir savol beraman lan. Avo. Qarang. Albatta hayotda siz uchun novda bo'lasiz. Nov qoladi bu hayotda. Shu berib shu shundan yaralganmiz. Ha. Shu yediradi bizlarga jonli. Oxirida bizlar yeydi bu keyin. Ko'rdingizmi? Shu to'rpoq ham odamzodda haqqini qo'ymaydi ekan lan. Albatta. Shunga qo'shilib ketasan yana toproqqa. Shunga Shundan payda olasan, shunga qorilib ketasan. Hamma vaqtda ishi bir ikki negativchilarga qarab, ishi videoni shu kun shunatib olasim keldi. Negativchilar bir ikki gapini eshitasiz qo'g'i, kallang buzilib ketib, videoni alla niyati ishi yana bir keyingi loyiha o'tasin kelmaydi-da. O'ylanib qarasam, to'xta. Sana savobi negativ bermaydi qo'g'i. Albatta. Seni negativ jannatga kirgizmaydi qo'g'i. To'xtama, qo'y bu negativlar gapina girma. Xor etma ulardan. Ne borib so'yinsan ular sana negativ yozganlar. Chunki seni o'sishingga katta hissa qo'shgan shular bo'ladi. Dididan keyin. Aytaman bu. Qarang, shu ishni tasavvur eting, pul deb tasavvur eting bellari. Pul deb. Dunyo boylik bu. Ishadadi Azroil kelsa, eldina qo'ysam izina qaytaman. Ikkitami? Baribir ikkita. Albatta ishi meni bir o'zim o'tirganning qachonlardir shu qabrda bir o'zim o'tiraman. Hammam shunday. Ha. Kim bo'lishini qat'iy nazar. Qilgan yaxshiligimiz, qilgan ibodatimizdan boshqa hech narsa qolmaydi. Albatta. Qo'limizdan kelganicha shu yetim yesillara, nochor, haqiqiy haqdor bo'lgan oilalarga inshaalloh sizlar bilan birgalikda Xudo xolasa og'zibirchiliklashsak, albatta ajr savobini Xudoyim beradi o'zi. Qo'limizdan kelganicha, bu yolg'onchi berib o'ktamaga. Albatta aka. Bu yolg'onchi sizni bir zamonda boy ham etib biladi, bir zamonda kambag'al ham etib biladi. Albatta. Ish qilib hech kim bir birovdan ziyod yeri yo boshqacha bo'lgan yeri yo'q. Hammamiz shu yerda yaralganmiz, yerga ketamiz. Men uchun Negativchi oddiylik bo'lsin, ishi, ne bo'lsin. Masalan, endi ko'p obunachilari fikrini chiqib bilaman, mening ham ish, men oddiylik yaxshi ko'raman. Oddiylik yaxshidan, chunki oddiylikda ko'p narsa bor. U yaltiroq narsalar, boylik, mensa, boshqa narsa hammasi o'tkinchi narsa. Albatta. Inoning meni gapimga. Shu qanada shu Xudoni oldina borsak, shu mansabli bo'lib, ha, odli o'rayli bo'lib. Hammasi Ne shundoq. yetdimi? Hamma gap shundoq uka. Bu hayotda nima qoladi deysan. Shu. Hurmatli obunachilar, shu ishni olib boradigan dalaga tashrif loyihalari, shu karvakdan gap ko'rsatuvlarni shu obunachilar uchun shu tashkillashtirib qo'yibman. Yangilikni ko'rib boradilar. Endi buningning dalaga tashrif loyihasini ko'p chiqasimiz keladi. Sababi mana shu musofirda yurgan odamlar bir hazatib, kerak bo'lsa shu narsalarni ko'rib ham zavqlanib hazatib o'tiradilar-da. Shu mantıq bo'lsang, rostdan ham ichakki joylar ham sog'inasan. Ibi. Yan taqi sog'inasan. Yan taqi sog'inasan. Ishonasizmi? Inshsapa Pitira borganda oxirgi kunda qanada bu Xorazmga oyog'im desa, men bu to'rpoqini o'psam debdan odamzod shu daraja bir bezat ekansan maydondan. Maydon oxirini iching qisqandan ketmaysan. Ha. Men Rossiyaga borib, ish qo'lingdagi chaydan topa olmadim. Bu chaygaz. Bu, bunday Lekin mendan emas. Mendan emas, boshqasi. Meni eshitishim bo'yicha avval bu yerlar daryomi, dengizmi bo'lgan emish. Chayga qo'ying, Ha. cho'lmi bo'lganda deb eshitganman. Daryo. Ha, Daryo bu yerda emas, bu o'zimiz shu Bu ne nodan paydo bo'lgan narsa? Qaysi bumi? Ha, ishida ne chayga. Chayga o'zini o'zi paydo bo'lmaydi aka. Endi uni hech kim aqli yetishmaydi bunga, chunki odamzod yaraladi bobiga. Lekin yer zamon eshitganman o'zimiz oshanki qurbaqqalar boqaq o'zimiz ko'l. Oshidan dara urib ketganini bilaman lekin. Shuni ko'p aytadi, ko'p qarilar. Men o'zim ko'rgan emasman, qarilar aytadi. Atamlar, atalarim masalan, ko'ring. Buvamlar aytadi. O'tgandirdan shunda. Ha, shu yerdan urib ketgan, daryomi daryo. Ana ko'l, osh ko'l shundan paydo bo'lib qolgan. Shuni bilaman. Eshitishimcha. Bu yerlari bilmayman lekin bu yerda Men bir narsaga suyonaman. Biz ertang misol bizlar ham qariymiz-ku. Ha. 30 yil, 40 yildan keyindir shu videolarni bizlar bolalarimiz ko'rib o'tiradi. Bu gaping to'g'ri. Ishonavering. Bu videolar bu nelar o'lmaydi hech qachon. Ijtimoiy tarmoq o'lmaydi bundan keyin O'lmaydi. deyapsan. To'g'ri bu gaping. Rivojlangan sayin rivojlanib boraveradi, lekin o'lmaydi. Alloh rozi bo'lsin. Shu aytibang, shunchalik Xorazm kanalini qo'llab-quvvatladilar, qo'llab turibdilar, yordam etib turibdilar. Bo'lmasa bizlar kimdan edik aka? Yaxshi odamlar bizlarga qo'shilib Havo, turibdi. adam Yaxshi ishi- odamlar yordam etib turibdi. Obunachilari hammasi orqasidan, obunachilar orqasidan bo'lib turibdi hamma narsa. Yaxshi odamlar orqasidan bo'lib turibdi hamma narsa. Bicha. Men bunchaki ish etaman deb xayolim ham kelgan emas. Haqiqat. Bu Xudo bu ko'nglini urdi. Yurgan bolalar signal bosib bosibdi-ku. Yurak. Bolalar signal bosganini bilinmandan ana u neni ustida, domiki ustida telefon qo'yib qo'yibman. Video qo'yib qo'yibman, dalaga tashlab. Esa shunga telefon keldi hozir. Bir telefon sesi endi bo'ldi lekin. Ha. Yurgan. Ne gap ekan? Signal ham chalib turibdilar. Bu odamni bir ruhiyati ko'tariladi bu yerda. Challang, dam olib bir hazatasan. Atmosferaga qarang bu. Bu jumba tadirgan bir boshqacha chiroyli ko'rinadi ekan bu. Aka, ishida ishonavering siz. Ishida o'tirib, mazalati bir termos choy ichadigan joy bu. Haqiqatdan. Ha. Zo'r joylar. Mana yaqinda kelayotganda davlat topib yo'lni yodingizda bo'lsa. Ha, baba. Qo'y boqib o'tdi ekan. Ha, baba, Ya beri bir dedi. O'ynab o'sgan joylarni yoddan chiqarmaysan, mana deysan dedi. Aka akam aytdim. Men nima bo'lsam ham dedim, beri bu yerda meni shu bir umrlik qadrli joylar. Mana deysan, qoyil qolaman dedi. Haqiqatdan ham vaqtlarni, zamoni, odamlari boshqacha uka. Ha? Ve ko'nglingda Her kiyirik odamlar bo'ladi. Her videoda shuni aytasim keladi. Haqiqat. Bundan bir 10-15 yillar burun bu bo'ladigan to'ylar, bu o'ynab yuradiganlar hamma bora dedi. Qizlar oldida duradi da bolalar arkada durib shimisha chakib turishmalar. Shuni He? bu gap o'tib ketdi. Ha. Eshikda bo'ladi to'ylar, lampochkalar asada o'rna ekan bizlarga. To'ylarda. Ondan da. Deydi evet. Hadi kim adam ya choyxonada odam bor edi bize yosh vaqtda. Kim Allavergan bona akasan. Allavergan ekan. Allavergan ekan havo. Молодец ekan. Shu inson ham xalq xizmatida, o'lincha xalq xizmatida bo'ldi. Yo'q, tushib ketmabman. Turibdi ekan, turibdi ekan. Birjachilar bo'ladi dedi. He? Ha, shuni ayt. Men chekkan pistoletlar dedik. Piqildoq. Ha. Telefonu qo'ygan joyima qaranglar. Siyosat bo'limi qo'ydikdan shu yerda. Yetibmi? He, yo'q. Hali 31% bo'libdi bu. Ne kim telefon uribdi? Birovdan telefon kelganda oldi yalnız. Obunachilardan kelgan, bilmayman kimligini, donimam. Boramiz hozir. Yiberinglar deng. Yiberinglar, bemalol o'tirib yiberinglar. Balla tashkiloti o'tiribdi shu yerda. Gelmizlar madad chaqirib turibdi. Ishlatamiz buni 30% necha foiz oldi bu. Onu yükle ölmezsem onu uka He? Bedikle ölmezsem ya barib yuklarmiz, ya anaqa chiqqandan keyin o'zi yo'nalishdan tushib ketar. Kelsak qolamiz endi uka. Enajonim, mehribonimni istadim. Qana deyman, enam bosadi deyman. Haligi birsam yonimda. Yolg'onchidan bor edi. Shuncha aytadilar, ata bilan ena mehmon bo'ladi. Keladi, ketadi. Bizlar ham kimnidir atasi, kimnidir nesimiz, balasimiz. Ha. Aytadilar, bir ashula kelib ketdi kelin. Atalıqның malım baktım beherden. O'zi turmay uyat serden. Ha, Ya dillerning bog'i bilan bog'chasi, o'z ilimning yantog'icha yurmas. Canım canım. İnşi gap shu. Yolg'on deng. Rost. Agar bana qarang. Haqiqat bu gap. Ming hali o'tir, bu Rossiya shart emas. Toshkentga boring. Shuni ayt. Hazratib qidiring, Toshkent Cityga qidiring, Mega GTga qidiring. Undan angryaraqlarga o'ting. Koreyskiy dom o'ting, ana uni bir xil. Hech yegani istaysiz. Albatta. U gaping to'g'ri. Hurmatli obunachilar, Ne bu quyosh qo'shib shunaqa. Ha, bugungi videolarimiz yoqqan bo'lsa, oddiylik yaxshi ko'radigan insonlarga shunday tashlab qo'yinglar. Shu kun bir yurakdan oldim buni sizlar uchun. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.